Mavlid haqida ba'zi bir dalillarni bir bor eslab qo'yishimiz kerak. Chunki har yili takror bo'lyapti. Bu yil ham ana shunday takrorlar boshlandi Rabbiy avval kirib kelishi bilan. Mavlidga qarshilik qiladiganlar o'zimizda ham ko'plab chiqyapti. Mavlid bu bid'at. Mavlid qilib to'planib zikr qiladiganlarning ustidan kuluvchilar va hokazo. Aslida bu narsa nima? Ana shu joyda qisqacha ba'zi bir dalillarni bugun e'tiboringizga havola qilmoqchimiz birodarlar. Mavlid bu payg'ambar alayhisalomni xotirlash. Aslida xotirlash Alloh taolaning har bir bandaga bergan buyuk ne'matidir. Qur'onda ham xotirlash oyatlari ko'p keladi. Xotirlash har xil bo'ladi. Bo'lgan voqealarni, tarixni xotirlash bor, voqelikni xotirlash bor, kelajakni xotirlash bor. Qur'on hammasidan nasiba bergan. Kelajakni xotirlash degani hali qiyomat qoyim bo'lgani yo'q, qiyomatni xotirlaymiz. Qiyomatdan qo'rqinglar dedi Qur'on. Do'zaxni, jannatni xotirlaymiz. Qiyomat kuni bo'ladigan ahvollarni, ishlarni sodir bo'lishini xotirlaymiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni shafaatlarini, qiyomat kuni bo'ladigan narsani xotirga olamiz. Hammasini jamlab Qur'on foyda bersa xotirla degan. Demak, xotirlaydigan narsamizda asosiy shart u manfaatli bo'lish kerak ekan. Xo'p, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni to'planib xotirlashning nima zarari bo'lishi mumkin? Axir u zotni o'rganib, u zotga o'xshash har bir musulmon ummatining maqsadi oliyasi bo'lsa. Yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'raman desa-yu, payg'ambar alayhisalom xotirlansa jahli chiqadigan odamni qanday tushunishimiz mumkin? Albatta, Mavlidni bid'at deyotganlar ham Alloh rizosini olmoqchi bo'ladilar. Lekin aslida masala bor, baribir ilmsizlikka, toqatsizlikka, murosasizlikka borib taqalaveradi. Xo'p, qanday dalillar bor? Birinchi dalil payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu sahih Muslimda kelgan bu narsa. Madinaga hijrat qilib kelganlarida Madinada Bani Qurayza, Banu Nazir, Banu Qaynaqo degan 3 katta yahudiy qabilasi madinalik arablar bilan birga mahallada qo'shni bo'lib istiqomat qilishardi. Yahudiylar Ashura kunini ro'zasini tutishardi. Payg'ambar alayhisalom keldilarda bu qanday ro'za deb so'radilar. Ular aytdiki, bu kun Alloh taolo Musoga Fir'avndan najot bergan. Shuni xursandchilik qilib nishonlaymiz, ro'za tutamiz dedilar. Demak, xursandchiligini ifodasini ro'za tutish bilan ko'rsatardi yahudiylar. Payg'ambar alayhisalom biz Musoga haqliroqmiz dedilar va ular ham ro'za tutdilar. Va ro'za tutishga buyurdilar. O'sha kuni og'zi ochiq bo'lganlarni kunning qolgan qismida og'zini yopib turishga amr qildilar. To Ramazon ro'zasi farz bo'lguncha hijratning 6 yilgacha Ashura ro'zasi kerak bo'lsa farz darajasida bo'lib turdi. Ramazon ro'zasi farz bo'lgandan keyin esa hijratning 2 yildagi. Ramazon ro'zasi farz bo'lgandan keyin esa bu naflga aylanib qoldi. Xohlaganlar tutsin, xohlamaganlar tutmasin degan bir ma'noda. Xo'p, Musa alayhisalomda Fir'avndan najot topgan kunini ro'za tutish ifodasi bilan nishonlash mumkin ekanu, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot Muhammad sallallohu alayhi vasallamning tavalludlarini nishonlash nima uchun mumkin emas? Ikkinchi dalil sahih Buxoriyda bu narsa turibdi. Payg'ambar alayhisalomdan so'radilar, dushanba kuni nima uchun ro'za tutasiz? Bu kun men tug'ilgan kun dedilar. Payg'ambar alayhisalom o'zlarining tug'ilgan kunlarini nishonlayaptilar. Biz ham aslida ko'proq o'sha u zotning tug'ilgan kunlarini nishonlashga muhtoj emasmizmi? Albatta, muhtojmiz. Uchinchi dalil Mavlidni butunlay bid'ati sayyi'a deyotganlarning asosiy dalili Payg'ambar alayhisalom tug'ilgan kunlarida sahobalarni to'plab zikr qildirmaganlar. Payg'ambar alayhisalom buni qilmaganlar deb da'vo qilyaptilar. Ana shu yerda bir usuliy va fiqhiy qoida bor. Buni har bir kishi bilib qo'yish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qilmaganlari bir ishni harom bo'lishligiga aslo va aslo dalil bo'lmaydi. Bu usuliy qoida. O'zi aslida birodarlar,
hamma narsa muboh edi. Alloh subhanahu va taolo insonni bu dunyoga tushirdi. Inson yo'liqadigan, inson tanovul qiladigan hamma narsa muboh o'zi aslida. Endi qaysi bir narsa harom bo'lgan bo'lsa, unga nas kelgan. Nas degani hujjat kelgan. Qur'on bilan, sunnat bilan va undan keyingi qatordagi manbalar bilan haromligi aytilgan bo'lgan. Qolgan narsa muboh bo'laveradi. Haromligi aytilmagan bo'lsa, uni harom deyishga shoshilmasligimiz kerak. Bugun mavlidni bid'at yoki mavlidni mavlid qilishlikni harom deydiganlar musulmonlar orasida afsuski o'zimizning oramizda ham ko'payib bormoqda. Bir narsani harom deyish osonmi o'zi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mendan keyin bir-birlaringizni bo'yningizga uradigan adashgan kofir bo'lib ketmanglar degan gaplarni nahot unutgan bo'lsak yoki o'zimizni unutganga solsak. Shunday deganlar. Mendan keyin bir-biringizni bo'yningizga uradigan adashgan kofir bo'lib ketmanglar deganlar u zot. Bugun musulmon ummatining ahvoli mana shu holatda emasmi? Qayerda dunyoda urush bo'layotgan bo'lsa, musulmon mamlakatlarida. Kim jabr ko'rayotgan bo'lsa musulmonlar, kim qurbon bo'layotgan bo'lsa musulmonlar, kim iqtisodiy qiyinchilikda ocharchilikka mubtalo bo'layotgan bo'lsa u ham musulmonlar. Bugun Yamandagi ahvolni qarang. Nigeriyadagi, Somalidagi ahvollarni qarang. Odamlar ochlikka mubtalo bo'lib turibdi. Dunyoning boshqa yerida to'qligidan kekirib turgan bir zamonda yeydigan narsa topolmay ochlikdan millionlab bolalar mubtalo bo'lib turgan davlatlar ham musulmon davlatlar, xalqlar ham musulmon xalqlar. Bundan kimga aslida manfaat bor edi? Nima uchun biz bu darajaga kelib qoldik? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga shunday din olib kelganmidilar? Yoki islom shunga rozi bo'ladimi? Aslo. Axir dinimiz tinchlik dini bo'lsa, taraqqiyot dini bo'lsa, xotirjamlik insonparvar din bo'lsa, bugun din nomidan jihod deb qilayotganlar nimani, qaysi dinni nazarda tutyaptilar? Ular Qur'on va sunnatdan tashqari bo'lgan yangi islomni paydo qilmoqchi bo'lishyapti. Va jihod deb jihodni kimga qilyapti? Jihodda kim mag'lub bo'lyapti, kim g'olib bo'lyapti? Shuni farqiga borsinlar. Haqiqiy islom aslo va aslo sababsiz insonni qonun to'kilishligiga rozi bo'lmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tarixlarini o'qiylik. Makkadagi davrlari, Madinaning ilk bosqich davrlarida musulmonlar qanday manzil tutganlar, qanday pozitsiya tutganlar mushriklarga nisbatan, jihodni qanday qo'llagan, Makkada qanchalik azob uqubat qattiq bo'lsa ham payg'ambar aslam qayta qarshi kurashishga chaqirmadilar. Balki sabrga unda turdilar. Sabr ey Ammor, sabr deb turdilar masalan. Bi'ru Ma'una voqiyasida Najd vodiysiga bir guruhni yubordi. Najdliklar haligi guruhlarni hammasini shahid qilishdi. Bitta Amr ibn Umayya degani tuya boqib ketganida tirik qoldi. Madinaga qaytayotgan edi, yo'lda najdliklardan ikki kishini ko'rib, ulardan qasos olish uchun ularni o'ldirib qo'ydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni yoqlamadilar, balki unga ikkovini o'ldirgan uchun tavon puli to'latdilar. Bunga o'xshab misollarni ko'plab biz keltirishimiz mumkin. Hatto eng oddiy shariat o'zi tayin qilgan jazoni olayotgan, o'lim hukmiga e'lon qilingan, zino qilganligi orqali toshburon qilingan bir ayolni, toshburon qilingan bir erkakni holatda ham payg'ambar alayhisalom ularni o'ldirmaslik uchun qanchalik kurashganlarini guvohi bo'lasiz. Qachonki hukm ijro qilingandan keyin, ular o'ldirilgandan keyin ham qaniydi shuni qo'yib yuborsalaring edi deb qo'yganlar. U zot hech ham nohaq qon to'kilishligiga rozi bo'lmaganlar. Bugun aynan islomni bilmaganligi uchun, payg'ambar alayhisalomni bilmaganlari uchun islom nomidan hunrizlar qilayotganlarni nahot biz tushunib yetishimiz qiyin bo'lsa. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mavlidlari deganda biz haqiqiy bid'at xurofatlardan xoli bo'lgan haqiqiy mavlidni tushunamiz. Nomahramlarning aralashuvi bo'lsa, islomga unsur bo'lgan narsalar bo'layotgan bo'lsa yoki sahobalar tomonidan aytilmagan narsalar bo'layotgan bo'lsa biz uni yoqlamaymiz. Sahobalar davrida yoq payg'ambar alayhisalomni xotirlash boshlangan edi. Payg'ambar alayhisalom o'tganlardan keyin Ibn Umar radhiyallohu anhu ketayotsalar ulovlarning ustida bir daraxtning tagidan engashib o'tar edilar. Har doim shu yerda Rasululloh engashib o'tganlar.
Keyinchalik o'sha yerda daraxt qurib ketgandan keyin ham shuni bilgan sahobalar, tobeinlar engashib o'tardi. Rasululloh shunday qilganlar deb. Shunga amal qilganlar. Rasululloh uxlagan joyda uxlaylik deb uxlaganlar. Payg'ambar alayhisolam muborak mo'y muboraklarini mana necha asrdan beri odamlar qanchalik e'zozlab, ikrom qilib saqlab keladilar. Shu xotirlash degani. Demak, birodarlar, uyimizda ahlimiz bilan o'tirib bitta hadis o'qishimiz bu mavliddir. Ahlimiz bilan o'tirib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sifatlarini eslashimiz mavliddir. Bugun masalan Makka Madinaning xatiblari mavlid bid'at deyotgan bo'lsa, men kecha bir qancha ulamolarning asarlaridan lavhalar o'qidim. Bundan 2 asr, 3 asr, 4 asr, 5 asr oldin Makka va Madina ahlining odati bo'lgan ekan. Mavlid kuni ularning odati mashhur bo'lgan ekan. Jumladan Makkada Robiyul avval oyi kelganda har juma namozidan so'ng xonai Ka'baning eshigi ochilar ekan odamlar kirib chiqish uchun. Robiyul avval oyi kirib kelganda va Robiyul avval oyining 12-chi kuni esa odamlar to'planishib shom namozidan keyin Makkaning eng katta qozilari, faqihlari, ayonlari jamlanib fonuslar yoqib Payg'ambar alayhisalom tug'ilgan uy bor, hozir ham maktaba qilib qo'ygan, balki buzilib ketdi uni o'rni. Menimcha buzib yuborishdi. O'sha joyga borib aylanib, yana haramga qaytib xutonni o'qishar ekan, so'ngra tarqalishar ekan. Shu odat bo'lgan. Payg'ambar alayhisalom tug'ilgan xonadoniga borib kelish Makka ahlining odatlari bo'lgan ekan va hokazo. Bugun o'shalarning farzandlari hozir bemalol qo'rqmasdan mavlid bid'at, payg'ambarni vasila qilib bo'lmaydigan ma'ruzalar qilyapti. Bu eng katta xatardir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan uzoqlashishdir. Shuning uchun birodarlar, taqvo bu Alloh subhanahu va taolodan qo'rqmoq. Qo'rqmoq qanday? Sevib turib qo'rqmoq. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari bilan, siyratlari bilan shakllanishdir, axloqlanishdir. Mana shu taqvo bo'ladi. Taqvo bu farzandlarni Allohdan qo'rqadigan qilib tarbiyalashdir. Tarbiyaning chegarasi qayerda to'xtaydi? Tarbiyaning chegarasi bolani do'zaxdan saqlaydigan darajaga olib chiqqanda to'xtar ekan birodarlar. Unga shu ota-ona mas'ul bo'ladi. Faqat dunyoning o'zida avaylaganingiz, dunyoning o'zida o'ziga yetib qolsa uni yaxshi ko'rganingiz u yetarli bo'lmaydi. Dunyoda bolamizni yaxshi ko'rsak-u, qiyomat kuni Alloh subhanahu va taolo bizni birga jamlamasa, undan yomon balo musibati o'zi yo'q birodarlar. Bu dunyoda yaxshi ko'rganlarimiz bilan oxiratda har yerlarda jamlansak, bir yerda emas, har yerda do'zax yoki jannatda turib farqlanib jamlansak, undan ortiq musibat o'zi yo'q. Dunyoni issig'i va sovug'idan bolamizni qanday asrasak, oxiratni issig'i va sovug'idan shunday asraylik.